Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Krasnodar Toshkent, Rostov na Donu Toshkent, Saratov Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Toshkentga ketmoqchi bo'layotgan hamyurtlarimiz bizning avtobus xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Krasnodarga yaqin bo'lgan Sochi, Anapa, Simferopol, Stavropol, Qrim, Novorossiysk, Gelenjik shaharlaridan, Mariupol, Donetsk, Lugansk shaharlaridan bizning avtobuslarimiz orqali vatanga qaytishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 965 049 69 69. O'zbekiston raqamimiz esa 99lik kodi bilan 314 06 76 raqamlari orqali bog'lanishingiz mumkin. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar, eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar faqatgina bizda.